Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Rahmonov aviakassasi. Men ismim Kamoliddin. Rahmonov aviakassasida kasser bo'lib ishlayman. Do'stlar, xabarlaringiz bor, balki kimdir xabari yo'qdir. Sankt-Peterburg shahrida bizning aviakassamiz joylashgan. Zayezviz eng dolzarb muammolardan bo'lib vatandoshlar uchun muammo bo'lgani uchun biz o'zimiz aviakassa jamoasi bilan birga Samaraga Zayezviz haqida ma'lumot olib video chiqardik 16-yanvar kuni 2023 yilga. Do'stlar, pulkvada biz mana ichkariga kiramiz. To'g'ri yaxshimi? Chopirimiz mana kelgandan birdan kutib olasizlarni. Aksa ko'chaga qo'yib ketaman deb perejot qilmaysiz. Buni qaraylarki, juda ham ko'p savollar shu videoni chiqarganimizdan keyin ham juda ham ko'p savollar kelib tushyapti vatandoshlar tomonidan. Agar siz Sankt-Peterburg shahrida bo'lasizmi, Moskvada bo'lasizmi, farqi yo'q, Rossiyaning qaysi territoriyasida bo'lsa, sizda immigratsion kartangizni yangilamoqchi bo'lsangiz, immigratsion karta mana bu yerda bo'ladi. Bizga murojaat qilasizlar va qolgan hamma ma'lumotlarni mana shu videoni mobaynida kuzatib borishingiz mumkin. Birinchi qilayotgan ishlaringiz Rahmonov aviakassaga murojaat qilib, mana Peterda 3 ta nomer, Moskvada 2 ta nomer bo'ladi. Samaraga samolyot bilan borib kelishga bilet olasizlar. Birinchi qilayotgan ishlaringiz bitta kunni tanlaysizlar. Narxiga kelsak 5000 rubldan 11000 rublgacha bordi keldi samolyotga bilet olinadi. Samolyotga. Nima uchun narxi har xil? Chunki aviakompaniya qancha yaqinroq kunga bilet olsangiz, qimmatroq bo'ladi. Tarifga bo'lib sotadi. Ko'pchilik buni xabari yo'q. Qancha uzoqroqqa olsangiz, avia biletlar arzonga olishingiz mumkin. Masalan, bugun 27 fevral kuni. Siz 3 fevralga, 27 yanvar kuni deganim. Siz masalan 5 fevralga yo 10 fevral yomoqchimisiz, unda siz arzon biletlarni topishingiz mumkin. Xullas, gapni cho'zmaymiz. Bilet oldingiz, kunni tanladingiz va bizga vadetil nomerini beramiz. O'sha vadetil nomerini saqlant qilib, sizlar biletlarni rasmini jo'natib qo'yib, o'zingizni joyingizni bron qilib qo'yasiz. Akmal aka ismlari kelgandan Akmal aka, assalomu alaykum. Sog'inglar ko'rasizlar video mobaynida. Telefon nomerlariga biletni Rahmonov aviakassadan bilet oldim aka, 30 yanvarga bilet olganman, joy bitta bron qilib qo'ying deb aytsangiz, u kishi aytadilar, kartangga 1000 rubl tashlanglar, qo'rqmasdan tashlavringlar. Xizmat haqi 3000 rubl bor yo'g'i, qolgan yana chegaraga 200-300 rasxod bo'lishi mumkin. Atak 3000 3.5 gacha olyapti. Qolganini borgandan keyin berasiz. Nima uchun? Bu sizlarni u kishi keladigan odamga qarab mashina olib chiqadi. Bizlarda yaqinda mana shu 16 yanvarga video chiqarganimizdan keyin vatandoshlarni biletlarini rasmiy Akmal aka jo'natdik. Vatandoshlarning ko'pchiligi telefon qilgan va qilmagan. Qilmay borgandan keyin Akmal aka noqulay vaziyat bo'lyapti. Chunki odam soni sanayapti. Mashinani odam soniga qarab olib chiqadi aeroportga. Ya'ni sizlar bordinglarmi aeroportga hech kim ko'chada qolmaydi. Nu, seravni sizlardan bitta iltimos. Bilet olinglarmi? Akmal akaga tashab, obязательно joylarni bron qilib qo'yinglar va telefon qilib aytinglar. Bir kun oldin men boryapman, uchyapman, kutib oling deb. Xullas, birinchi savol. Yashil pasport bilan kirib chiqsa bo'ladimi? Obязательно bo'ladi. Yashil pasportingiz qachonki sizda toza ahvolda bo'lsa, sirog'i 2 yildan kam bo'lmaslik kerak, chunki zayizingiz qilgandan keyin kelib patent olasiz. Olishingiz uchun, e'tiborlaringiz uchun yana bir bu ma'lumot. Ikkinchidan, qarzim bormi? Zalatoy karonadan yoki qanaqadir kreditni organizatorlardan qarz olganman, kirib chiqsam bo'ladimi degan yana bir savol tushyapti. Do'stlar, yana bir eslatib o'tamiz. Agar sizda administrativniy shtrafingiz bo'lsa, yoki qarz olgan organizatsiyangiz sizni sudga bersa, ya'ni qarzdorlarni bazasiga tiqsa, siz Zayezviz qila olmaysiz, chunki Rossiyani o'zidan sizdan chiqarmaydi, obratni qaytarib oladi. Qarzdorliklar bo'ldimi, sizlarda administrativ ishtirof yozdimi, obязательно to'lang va iloji bo'yicha xullas kredit olmang, qarz olmang. 3-chi savol. Men robota deb kirganman, o'spet qila olmadim, yana borib kelsam bo'ladimi? Bo'ladi. Bir marta robota deb kirdinglarmi? Patent qila olmadinglarmi? Bir oy ichiga. Agar siz o'sha kirib kelgandan keyin prava narushenie, ya'ni hech qanaqa qonunni buzmasangiz, Rossiya territoriyasida bemalol yana Zayezviz qilib chiqmoqchisiz. Yana ko'p savollardan bittasi menda immigratsion karta yo'qolgan. Borib kelsam bo'ladimi? Agar sizda yashil pasportingiz bo'lsa, Rossiya territoriyasida yaqin 1 yil, 2 yil ichida kirib kelgan bo'lsangiz, patent qilgan bo'lsangiz, registratsiya qilgan bo'lsangiz, hech qanaqa qonunni buzmagan bo'lsangiz, yashil pasportni sirog'i 2 yildan ko'pmi tugashiga bemalol immigratsion kartangiz yo'qolgan bo'lsa ham borib kelib yangi immigratsion karta olishingiz mumkin. Immigratsion yo'qolgan, shtraf qiladim granitsiyaga. Ko'pinchilik holatlarda shtraf qilmayapti, biroz aytasizlar, immigratsion kartamni yo'qotib qo'ydim. Iloji bo'lsa yana bitta sizlarga Rahmonov aviakassa tomonidan lifehack. Dokumentlarni kopiya qilib qo'yinglar, obязательно uyga har bitta dokumentingizdan nusxa tursin, zapasnoy variant. Yo'qolgan paytda immigratsion kartani kesib, nusxasini olib yursangiz ham bo'ladi. Bu sizlardan bitta lifehackdir. Hujjatlaringiz ham masalan, xudo ko'rsatmasin, pasportingiz yo'qolib qoldi, o'sha pasport nusxasi bilan posolstvoga memorlar murojaat qilsangiz ham bo'ladi. Xulosa temadan uzoq bo'lmaylik. Qolgan barcha savollarga mana Akmal aka video davomida savol javob qilganimizda ko'rasizlar, intervyu bo'ladi. Bizani vatandoshlarni O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston eng birinchi qiynayotgan masala o'zbekistonliklar ko'pincha hozir bizda ikkita pasportku. Kimdir
kızıl olup giyen, kimdir yeşil yem uzu bilen burada okuyen. Şu yeşil pasaport olan kili kerde çıktı kısa buladı mı? Assalamu aleyküm aleykümler. Eğer kimde pasaportları şu yeşil buysa, sıroki buysun ki bronca yürütülmegen buysa, spakonya kirip çıkasılar. O bron havatırçı joymaz. İnşallah vade kılamız, obur op kılamız. Çünkü eğer o şu adamda aytib bo'lmaydi, zapret bo'lgan bo'lsa, uje davlat mana shu Peterda, Kaliningradda, Moskvada qayerda bo'lsa zapret qo'ygan bo'lsa, uni o'sha odam kira olmaydi. Yordam hech kim yordam beradi. Hech kim yordam beradi, chunki u odamda haqiqatan zapret bor, kira olmaydi-da. Ha. Shuning uchun moment, hujjati, ya'ni yaroqli bo'lishi kerak. Ya'ni hujjatligini tasdiqlovchi, yirtilmagan, bo'yalmagan skotch bilan yirtig'ini yopishtirib qo'yilmagan bo'lishi kerak. Vajni moment. Pasportlar obligatorni hujjatligi ko'rinsin, chiroyli tarzda bo'lishi kerak, chunki bizda ham ko'p bo'ladi. Masalan, aeroportda bo'lgan vaqtda ham hujjati ozgina yirtiq bo'lsa ham qaytarib yuboradi. Tamojani qaytarib yuboradi. Bu deyma, bu savolga mana javob oldinglar. Yana bitta savol, O'zbekiston fuqarolaridan juda ko'p bizga kassaga savol tushyapti. Qizil pasport bilan Rossiya territoriyasiga kirgan Moskvadan men qayerga bo'lsa qat'iy nazar, qizil pasportini yo'qotib qo'ygan, endi o'zi bilan o'sha vaqtda yashil ham olib kelgan. O'sha yashil pasport bilan kelib, kirdi chiqdi qilsa ham bo'ladi. U bo'ladi. Chunki nimaga deganda, u qizil pasport bilan kirgan bo'lsa, qizil bilan. U ko'k pasport bilan kirdi chiqdi, chunki danlida bazada familiyasi toshni bo'ladi-ku. Ha, danlida toshni bo'ladi. Chunki u eski pasportu, eski pasport bazada bor-da. U bazada bor. U pravivat qilsa, ismi familiyani yozsa, o'sha eski pasport chiqadi. Hozir chunki kim 2022 yili bu qizil pasport olgan bo'lsa, ulardan nima so'raydiki? Potvrzhenie второго документа. O'shanga agar kimda yangi pasport olgan bo'lsa, u eski pasporti telefonda rasmi bo'lsa ham yaxshi, yo o'zi bilan bo'lsa ham u ham foydasi katta. Chunki chegarada so'raydi-da. Masalan, odamzod bor, familiyasi bir xil, to'g'ri kun hammasi bir xil. U seriya pasport boshqacha xolos. Undayam. Unday ma. O'shanga bir-biriga o'xshaydigan inson bor-ku? Ha. O'shanga o'xshab, u nima so'raydiki, ikki potvrzhenie pasporti. Atak bemalol kirib chiqaveradi, u problema yo'q. Chunki u dokument yo'qotgan bo'lsa ham, bu dokument yo'qotgan bo'lsa, bunisi familiya hammasi tug'ilgan kun bir xil, faqat seriya pasportdan boshqa bunda boshqa yo'q. Ну, bu уже данный базада bor-da. O'shaga spokoyno chiqaveradi. Samigram, ну, bir xil yana savol shu savolni ham bir yo'q ketaylik. Qizil pasport bilan keldi. Mana patrojen so'rayapsiz-ku, al o'zida sabo yashil pasporti bo'lmasa ham ne obligatoriy, to'g'rimi? Bir xil mana yashil pasport. Mana men tashab kelganman O'zbekistonga. Yashil pasport olmayman, faqat qizil bilan ishlatyapman shunga. To'g'ri, qizil o'zi bilan bemalol kirib chiqib. Bemalol. Da, faqat e'tiborli bo'linglar. Iltimos, hujjatlaringiz yaroqli bo'lsin. Ya'ni pitno deydi-ku ruschada, kir chizilgan yirtiq bo'lmasin. Chunki ko'p bizda ham arekasida ham yana qaytarib o'taman. Bularda shunaqa suvchilar nedavna ham bo'ldi. Pasporti qanaqadir qayerdir yirtilgan ekan, uni qaytardi. Ну, shuncha kelgan rasxodlaringiz, nimalaringiz bo'yga ketar. Xullas, dokumentni ehtiyot qilinglar-da. O'zi bilan yurgan vaqtida ehtiyot qilib, yangidan saqlaylar, harakat qilinglar. Keyin yana bitta masala, Zalatoy Koronadan yoki qaysidir banklardan kredit olib, qarzdor bo'lsa, kirib chiqsam bo'ladimi, yo'qmi deb savol ham juda ko'p tushyapti bizga. U qaysi bankda bo'lmaganidan ham, agar qarzdor bo'lsa, masalan, bolalar telefon olyapti yoki kompyuter olyapti, ertaga to'lamayapti, bolalar qiynalyapti ish orqali. Agar o'sha Zalatoy Korona holi necha yilda bo'lmagan, biror marta eshitganim yo'qki, biron kimni sudebniy pristup berdi deb. Agar kimni sudebniy pristup 1000 rubl bo'lsa ham, уже sudebniy pristupga tushgan bo'lsa, dannisi, u odam chegaradan chiqa olmaydi. Ha, Rossiya territoriyasidan. Rossiya ichida qo'ya oladi. Chiqa oladi, ha. Chiqarmaydi Rossiya territoriyasidan. Ha, to'g'ri. Yana bir bor qaytarib o'tamiz. Qarzdorlar bazasiga tushgan bo'lsangiz, hatto sizni administrativ ishtirok 500 rubl bo'ladimi, 1000 rublmi, 5000mi, 10000mi? Ya o'sha kreditni organizatsiya sizni o'sha qarzdorlar bazasiga tiqqan bo'lsa, zarh siz Rossiyadan ham chiqa olmaysiz, shunaqa. Shu savolni men o'ylamanki, yopdik. Xullas, savollar ma'lum sizlarga nima bo'ldi? Asosan tushayotgan savollar, mana sizga ko'p tushayotgan. Bu savollarga javob berdi deb o'ylayman. Endi muxlislar uchun o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Siz qayerdansiz?
Ben Tojikistonlik. Konibodom şehriden. Onam kanakaydı. Farg'onadan onam. Beşariqadan. Andarxon qishlog'idan. Konibodom chegarasi, chegara bilan da Konibodom chegarasidan. Vodiyli anavi. Vodiyga qaraymiz-da, Konibodom vodiyli o'shalar juda yaxshi bo'ladi. Bu Samaraga ancha yildan beri kelganmisiz? Samaraga 97-yil kelib kelganmiz. 90. Ha, shu chegara ishiga 2008-yilda boshladik. Undan keyin bobolar savdo qilaylik, boshqa otari bolalar bilan ko'p ishlaganman. Otariga ko'p borgan, Marg'ilonga borgan, Qo'qon tomonga ko'p boraman. Toshkentlik aka-ukalarim, do'stlar bor. Shu ko'p boramiz. Keyin savdoga o'rgatdim. Undan keyin yana chegaradan yopishdik. Bu 2016-yil aslo uni chegaraga o'tib ketdik-da, 2016. Chunki nima yopgandan keyin kelin haqidan ko'payib ketdi bu tomonda. Nima Ukraina. Ukraina yopgandan keyin baqa yopishdik biz. No ungacha ham borardik, endi Samara odamlarni boradik, Kretga boradik. Shu Samarada asosiy tojik, o'zbek, qirg'iz kim bo'lmasa ham shu 90% detmen bilan yuradi-da. Ular hammasi biladiki, birdan keyin uyiga borib kelib, keyin paten qilaveradi. Xullas. Atak nima bo'lsa, mana shu Samarada necha yillab ishlaydigan bo'lsak, xudoga qo'limizdan kelgan muhojirlarga xizmat qilamiz. Mana ular ko'rishdi, qanaqa sizlarimizdan kutib olish. Hammadan bitta iltimosim shuki, kim masalan Rahmonov kompaniyasidan bilet olinsa, bizning nomerga telefon qilsa, obязательно WhatsAppga menga biletin rasmi tashlash kerak. Biletni rasmi tashagandan keyin men uni daftarga yozib qo'yman birinchisida. Ikkinchisida yana o'sha kun bilamanki bu passajer uchib keladi. Ha, uchib keladi. Unga o'sha kuni abetdan keyin telefon qilib, yo SMS jo'natib, hujjat qilamanki, akalar sizda bugun registratsiyalaringiz bor. Mana bugun kechqurun men hujjat qilgan, 3 kishi samolyotdan qoldi masalan. Da, bizlar bilan uchib kelish kerak edi, aeroportga bormadi. Do'stlar, yana bir nimani e'tiborga olinglar. Samolyotga to'g'ri tuda obratna bilet yozib beryapmiz. Внутренний рейслар, ya'ni Rossiyaning ichki reyslari невозвратный, то есть qaytarilmaydi. Sotdimi, siz reysga kelmasdan biletingiz kuydi, uni boshqa kunga ko'chirib, na ko'chirib bo'ladi, na vazirat qilib bo'ladi. Bu aviakompaniyalarning жёсткий условиясы. Shunga Akmal aka aytayaptilarki, iltimos, shu qaror qildinglarmi, chegaraga kirib chiqqani o'sha kunga obязательно kelinglar aeroportga. Chunki ertalab aeroportga tushgandan keyin video bo'lmaganda boshida ko'rasizlar, qanday kutib olinglar. Bularga ham oson, shartta kutib olinglar. Chiqqandan keyin hech kim ko'chada qolmaydi. Mana video hammasi sizlar uchun qilinyapti. Ko'ringlar, haqiqatan ham hech kim ko'chada qolmaydi. Hozir bugun -13 edi. Tukak -20 chustuldi ulitsaga. Hatto hech kim 5 minut, uzoq 10 minut ham ko'chaga qolganda, shunday aeroportda hammani olib keldik, ko'rsatdik. Birdan mashinalar keldi, hamma mashinaga mindi, keyin to'g'ri shu bilan chegaraga ketdim. Endi o'zingizda og'iz bilan ham mana bir ishlaylik. Mana ertalab soat 4 ga tushgan bo'lsak, chegaraga nechiga yetib bordinglar? Masalan, soat 4 da tushgan odamlar, ular hammasi men bitta zalga yiqqanimcha 1.5 soatdan ko'proq vaqt ketdi. Ondan keyin mashinaga yig'di, mashina yig'gandan keyin hammani dokumentni pre qilamiz. Biz kimda registratsiya bor, kimda registratsiya yo'q. O'sha kimda registratsiya bor, chiroyli. Kimda registratsiya yo'q, chepcha rasxodi bo'ladi endi. O'shanga registratsiyalar bo'lsa, birinchida juda ham yaxshi. Shu masalan, aeroportga borganingizcha chiqqandan keyin bolalar aytadiki, biron joyda to'xtang, biroz olay degani bor, boshqasi bor. Ha, suv olay deydi, shunaqa olay deydi. O'shanga xudoga shukr, ro'na 3 soat 15 minutga yetib bordik. 3 saat 15 dakika o'shadan kelib yetib bordik. Men ishdan chiqqanimizdan keyin yetib bordik. Va mashinamizni mana hamma borib kelgandan keyin kimlar tez ketdi? Chunki men последний ketamanki, nechta odam kelgan bo'lsa, o'sha odam birontasi qolib ketmasin. Aeroportga oqtarib, sarson bo'lmaydi, keyin obязательно nomerlarni yozinglar. Biletni tashagandan keyin WhatsApp nomerlariga, biz har birta biz klientimizga sizning nomeringizni beramiz. Mana Akmal aka nomerlari, biletlarni rasmga tushirib va o'zingizning nomeringizni yozib qo'ying deb obязательно o'zlaringiz nomlaringiz yozib qo'yinglar. Bu aeroportga kelgandan keyin o'zlaringiz uchun yaxshi. Birinchidan, aeroportda masalan qanaqadir muammo bo'lib qolayotgan bo'lsa ham, xudo ko'rsatsin, umuman bo'lmasin, Akmal aka nima qilib qo'llaridan kelgancha yordam berib olib chiqib ketadilar aeroportdan. Masalan, hech qanaqa biz ham keldik, hech qanaqa tekshiruv muammo yo'q umuman aeroportda. Yaxshi aeroport. Yaxshi, undan katta unaqa nima deydi? Nima deydi? Tekshiruv. Lekin obязательно har odam masalan, men niyat qildim, bugundan nima qilaman xudo xolasa,
kim telefon kılsa, 4'te 4'te adam bitti kılıp, komplek kılama. Sen birbirinin telefonunu bergenden giyin, birbirine telefon kılıp, 4 kişi çıktı mı? Yani bitti adam starşı bugün bulsa, sen ismi Rahmancan bulsa, Rahmancan, Lukacan, siz starşı bulasınız. Şu 4 kişiye... Şu vaditelizde biriktirilgen. Ha, ben şu vaditeli sizi nemezdi. O işe maşinge çıkıp minip kete uğurlardı. Çünkü soğudan türmüydü, başkan türmüydü. 4'te buldum, aeroporttan şu süre şu süre ucu birbirine çıksa, bu da yakışı ki köçeden kapatmıyordun, değil mi sen? Kiyin yana bir narsanı itibar büyüseyle, ama birbirine yordam verse, kança akmanakan işine yengil kıyam bulasa, telefon kılıyla mı, bu kişiye şuna karar tayyorgalık kural. Ha, bugün mesela 5'te odam kileyken, 2'te moşin tayyorlaşın kire, 10'te odam kileyken, 3'te moşin tayyorlaşın kire, 20'te odam kileyken, 4'te moşin tayyorlaşın kire edip, oğlundan falan kılıp, kitabı sizler sarsan bulmayla, köçeye kop gitmeyle de moşiyle tayarılıp duralı. Çünkü bize bunu uzunuz kuzunuz bulan güvok bulduk videodan da kurasla. Bana bugün bize 10'tan 12'de bu kirlik. Ondan taşkar yani Moskva'dan hem kirliler. Orla maketen kirlik kirlik. Moskva'dan. Moskva'dan uşa sinimiz Rahmanov kampanyasından kirlik doğgan düşe. Ne. Kıdacı biletler diyen bu. Uşa. Hama birbirine yordam bilse tezroq aeroporttan çip bilse kança tez granitseye borsa şunca tez kaytıp gelirler. Doğru mu? Doğru. Oçerit masalalar ekiyse, granitseye doğru, her gün her kıl vaziyet bular. Oçerit kan ne? Şimdi oçerit buysa, o köp payda adam oçerit lezzet kalemez ayıcaz. Şimdi aldığı ötsem uyan bitti, özümüzü bitti, ya Tacik'e, Özbek'e, Kırgız, özümüz Müslüman insanlar buladı. Buna da maşımızda hamiledar ayol buysa, ya küçükine bala bilen buysa, barıp söylemiz, balar icaza verirdi, ötüp git uğraşsız. Hatta bu, 1 saat, 2 saat uçurt ütüp gitmediği onlarsa da o. Ha. O için kıynemez. Oradan kıynelmiyor değil mi sana? Global ne? 12 saatle uçurt gitmeliyiz yok. Yok. Global ne? Doğru, kulağa bir şey yok. Ben demek ayetkenim ki, bileti keşkonu paslayınca riske oluyorlar diyeyim ben. Onun sebebi uçuşanda ki, ayeti bu muydu? Peter'den. Ötken Matiyem, 2. yanvarda mı? 2. yanvarda saat 11'de gelip düştü samolyot. Ha, Zadeşke bu konuşma bilen düştü. Samolyot Zadeşke. Uşenge, yine bu Uşenge demen ular Zadeşke bilen kiyemese bizge yakşı. Vakti de kiyse şuna kadar. Uşenge adamlarım şu süre bulup bile bile çıksa, tez bulup çıksa ham tez bulup gelirdi inşallah. Ondan keyin yana işte kan da halı boşuş biz şunca yakşı. Yana bir narsaga koyul kollanma. Sizge alohuda rahmat Müslüman ahlıdan ben şunu narsaga qo'l qo'lim ki, apa uka singil, xola apala, ayol kishilar bo'lsa qiynalmaganlaringiz, mana xonalarning video bo'lmada ko'rasizlar. Mashinada bu Akmal akani o'zlarini talablar ekan, ayol kishi bo'lsa ayollar alohida o'tirar ekan mashinada. Mana damo granitsaga borib kelsalgan vaqtlarga ayollarda alohida xonalar ajratilgan, ya'ni dam olish xonalar. Barvaqt kelinglar, ovqatlandilar, ayollar alohida ovqatlan bo'lgandan keyin shu reyslariga 2-3 soat qolsa shu xonaga dam olib o'g'il bochalar erkak aloqada ayollar aloqada xullas bu narsaga juda ham qattiq tur ekanlar aka bu narsa uchun Alloh rozi bo'lsin mehnatlaringizga shu ozgina bo'lsa ham sizni ham bizani ham shu xalqqa nafimiz tiyapti loyim shu tepaga qaratibdi dargoyga qabul qilsin qilinayotgan yaxshi amallarimiz xullas hamma savollarga ma'lumotlarga javob topdik. Shu video sizlar uchun bo'ldi. Samaraga keldinglarmi? Nomerlarni obязательно biz beramiz. Mana Akmal aka aytsanglar bir og'iz. Xudo xolasa hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Eson-omon keldinglar, ketdinglar. Bir sutka bor, yo'q, bir sutka vaqt ketyapti. Rossiyaning qaysi territoriyasidan bo'lsa qat'iy nazar. Poyezd bilan kelasizlarmi? Samolyot bilan kelasizlarmi? Rahmonov aka mijozlardanmi? Shuni kelganlar. Buramız Akmal aka şu Rahmonov harekatsa da olurdum biletti. Uçup geldim sen abi sen kullan ki ilaçı yordam kılıp. Beyim olsun. Uşakım abi şey etmem ki. Aziz yakından dostlar gel ki ne demek ki. Bilet alıştan aldım bir metre telefon kısım. Kupu mesela aka biz bilet alamız abid payitaydı. Abid payitaydı. Eğer Türk kişi bulsa. Bilemem ki bitti maşı çıkar oradamız. Eğer Türk kişi bulmakende adam çık hinali koydu. O, to'rinchi klient topish kerak. Mana hozir ertalab samolyotdan qolgan ikkita bizlarni bizlar kelmadi, qolib ketdi. Qolmadi, yana bittasi Moskvadan qolib ketgan ekan. U boshqa shopniki, u ham qolib ketdi. Keldi hozir 3 uchovni ham
bitta mashina chiqarib yubordik-ki, chunki ularga biz va'da qilganmiz. Agar o'sha aytgan reyska va'da qilingan reyska bilet olinsa, o'z chegara o'tkazamiz, olib kelamiz, birorsa yiyadi chiroyli. Keyin yana nimaga aytib olib qo'yamiz. No, agar biz tomondan zadeshka bo'lib, masalan, ertalab soat 4 da siz keldingiz, soat kechqurun 7 gacha men sizni aeroportga olib bormadimmi? Nonga men tilimga javob berishim kerak. O'sha kuni sizlarning qorningiz, avqat yeganlaringiz, gasincha puli, ertasi kunga boshqa samolyotni uni bo'ynimizga olamizki, o'sha kunlar spokoyna kelaversin. U masalan, birontasi qolib ketsa, o'sha bizning bo'ynimizda bo'ladi-da. Ha. Agar chegaraga boyaki force major deydi, yo'q joydan qanaqadir nima bo'lib uzilishib qolib, deydi ham katta anavi probkaga deydimi, anavi zadeshga bo'lib qolsa, endi hozir ko'chaga qo'ymaysizlar. Paka mana shu nimagacha hali chegara yaxshi ishlayapti, xudoga shukr. Probkalar yo'q. Sezonda odamzar keladigan paytda unda aytamizki, mana shu nimani obratni biletlarni olinglar. Lekin vaqtini cho'zamiz. Nimaga? Ular sizga aka biz 8 soat o'tib kelamiz. No, soat masalan o'tib kelsak, o'sha aeroport uspet qilmaymiz-ku. Olib kelaman shu joyda masalan, o'sha avqat paqodi o'zi yib nima? No, joy tashkil qilib beramiz-ku, ular bemalol nima qila oladi-da. Xullas, ko'chada qolmaysizlar. Inshaalloh, ko'chada hech qolmaysizlar. Do'stlar, mana Akmal aka bilan intervyuni tomosha qildinglar, o'zlaringiz. Yana bir eslatoraman, opisaniyada bizning Telegram kanalimiz bor. Rahmonov Airways Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Nima uchun? Bu sizlarga birinchidan foydali, faqat original biletlarni olishingizga yordam beradi. Moskva shahridagi vatandoshlarimizga ham diqqatiga, xullas sizlarga agar zayizingiz momos qiynayotgan bo'lsa, telefon qilsanglar, video bo'yicha sizlarga ma'lumot bo'ladi, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bilet olinglar. Moskvadan Samaraga samolyot bilan bordi keldi. Aeroportdan o'zlari Akmal akani o'zlari kutib olarlar shaxsan. Mashinada mindinglar, Samara aeroportidan Samarani granitsasigacha, ya'ni Samarani Mashtakovo granitsasigacha 350 km bor yo'q 3 soat yo 4 soat mashinada vaqtlar ketadi. Ikkinchidan, granitsaga ochirtga qarab, ya'ni borgan kuni ochirtiga qarab 1 soatdan 3 soatga vaqt to'layapti. Agar ochitgan bo'lsa 1 soatga ishlar bitayapti. Ochit ko'proq bo'lsa 3 soatgacha uzilyapti. Granitsaga kirdi, chiqdi. Qaytib. Do'stlar, mana Samara vaqti bilan 12 soat akala chiqdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Sog'lar yaxshimi? Qayerdansiz? Tojikistondan. Tojikistondanmi? Aka, necha soat vaqt ketdi mana granitsaga? YouTube'da ko'rgandim sizlarni mana Rustam akaniga. Gap yo'q. Kuzatib boramiz. Menga shunisi yoqdiki, bir sutkada kirdi chiqdi samolyot bilan i plus o'zlarini odamlari bor ekan. Shunisi ma'qulgil. Sirasi kutib olishib 3 soatda kirib chiqib 3 soat vaqt ketdi. Mana granitsaga kirdinglar, chiqdinglar, mana shopirlar 3 soat vaqt ketdi. Ob kirib, ob chiqib, hamma narsaga o'tdi. Hammasi zakon, xudoga shukr. Chotka sopravojdeniye, operativni hammasi. Xullas, Rustam akan komandasiga rahmat, vobshe chotki, molodes. Tavsiya qilasiz. Tavsiya qilaman. Chunki 4 kun yurgandan ko'ra 1 sutga ish qiladi. Qanishda, chunki men o'zimda avtoservisim bor, vaqti juda qadrga yetaman. Uchib keldingiz. Uchib keldim, o'sha ishim hal. Samarada kutib oldilar. Vobshe chotka hammasi. Operativni hech qanday nimas, bir problema kelishdi. Причём mashinalar ham vobshe komfortni, normalda-da. Bemalol tavsiya qilamiz, ishonarli, ammo chotki bez problem. Mani taniganlar o'zi bilib oladi. Rossiya territoriyasiga kirgandan keyin xuddi shuncha masofani yana ular 3 soatdan 4 soatgacha Samarani o'sha choyxonaga qurasizlar, video bo'lmaydi, choyxonaga ham bor Akmal akani tanishlarim choyxona ochib qo'ygan. Bemalol o'sha mashinadan keyin qaytib kelib, kechqurungi reysga choyxonaga o'tirib, sizga yoqtirgan milliy taomlardan iste'mol qilishingiz mumkin va bemalol damlaringiz ham bo'lishi mumkin. Granitsadan kelgandan keyin restoranni ichiga stol nakrivat qilingan bo'ladi. Kirib, bemalol o'zlaringizga yoqqan taomlarni zakaz qilib, avqatlanib, xullas yo'ldan keyin odam qorni och qoladi-ku. Avqatlanib, keyin tepada hozir ko'rsatamiz. O'tirib, bemalol o'zimizni vostochni deydiki, o'zbekcha dastur xollem qilingan ko'rsatamiz ularni. Addeni alohida mana bunday xonalar qilingan o'zbekcha o'zimizda yurtdoshlar uchun. Masalan, ayollar 4 ta 5 ta alohida kelib qolishi mumkin. Ular uchun alohida o'tirtiriladi. Erkaklar masalan alohida kelib qolsa, o'g'ilbachalar alohida, ayollar alohida bemalol o'tirib, kechki reysni kutishlari mumkin. Xullas, opa-singillar uchun alohida mashina bo'ladi. Er-xotinlar uchun alohida mashina bo'ladi. Bu Akmal aka bu narsalarga juda ham jiddiy qaraydilar. Musulmonchilikdan kelib chiqqan holatda ayollar qiynaladimi, ko'chada
çıda koladım. Yok, opa sengiyle borgen vakti alakoda moşin yok kısırarla. Damoleke honelem, opa sengiyle çoğun alakoda, eri hotel alakoda, uğul bacalı çoğun alakoda. Kullas, bir sütke vaktlas gitardı. Biletti olliyle, külünü talladiyle, keçkuran aeroportge borduyla, itti eskünü Samara'ya uçup çüştüyle, Akmalake'ye telefon kuşu işten çıkmasın, joylarda bronkliyle. Nima uchun? Çünkü Akmalake, zilani kelishlarga qarab, moşin sonunu tallab, aeroportge op çıkardı şüçün. Ko'chaga qolmasinglar uchun biletlarga e'tibor berasizlar. Biletlar Rossiya territoriyasi внутренний reyslarda, ya'ni ichki reyslar nevazvratni sotiladi. Ya'ni siz o'sha kun tanlagan kuningizga agar siz uchmasangiz, biletlar kuyadi. Bilet olayotgan vaqtlaringiz aviakassaga, masalan, Rahmonov aviakassasi sizda bilet sotdimi? Takida yozilgan bo'ladi. Aka, mana shu kuni registratsiyaga boring, obязательно o'qing. Shoferga tashlasangiz ham, o'sha shoferak akimalaka ham sizga eslatadi. Jo'rajon shu kuni siz registratsiya ekan, kechikmay boring aeroportga deb yoziladi. Sizlardan e'tiborli bo'linglar, tanlovda adashmang. Sizlar uchun hamma shu ma'lumotni qo'ldan kelguncha yoritib boryapmiz. Qiynalmasliklaringiz uchun. To'rt sutka qergayu, bir sutka ishlar bitgan qayriga. Borib kelib odamlar video qilib tashayapti. Borib kelyapmiz. Ey mana assalomu alaykum mana bugun 26 yanvar kuni mana bu bitta maladoy bola borib keldi bitta. 2-chi mashin, 3-chi mashin, 4-chi mashin, 5-chi mashin kelyapti ekan. Hammasi chegara borib o'tib keldi. Hozir endi bular bosadi nima? Jarkoymi, qazan kabobmi nimasi ekan. Ey assalomu alaykum keldilarmi? Keldik mana. Farid aka bormi? Hamma yaxshi keldilarmi? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'inglar. Charchamayapsizmi? Ishlar bo'lyaptimi? Qayerdansiz, brat? Tojikistondanmi? Tojikistondanmi? Ha, qayerga bilet olasiz? Samaraga. Nima, Zayizvizgami? Zayizvizga, granitsaga. Bordi keldik. Bordi keldik. Ha, qaysi ishlarga olasiz? Hozir birinchi ishlarga 31 kun kechasi uchamiz. Birinchi kun, xudo xolasa. Qaytasizlar. Nech pul qilib berdingiz, brat? Hozir 10500 ga. Birinchi marta o'sha YouTube'dan ko'rib, Rahmonov kanalidan obuna bo'lib, shundan keldik. Hakikaten rastladık. Rahmonov kanalıya abone bugündesiz? Abone bugündesiz. Şu şu videolarını görerdik. Bana bugün Grenice'ye çıkıp giriş gereken dokument buluştum. Nomerde birdik, shopperda nomerini. Xudo xolasa yana bir bor o'sha videoga YouTube'ga ko'rganingizda borib ko'rasiz o'z ko'z bilan haqqoniyligini. Va obязательно Telegram'ga video olib qo'ysangiz, biz tashaymiz kanalimizga. Sog'lik salomat, charchamang. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum Kamolda aka, mana nechtani u bitta Largus. Tikiya 2ta, 3ta Largus, Ukiya, Bukiya. Orino bugün opishi ravni 40 ta odam kelgan edi. Kirdi chiqdi qilib, kelib osh-bosh choyini yeb, hammasi ketyapti. Kamchilik yo'q. Moskvadan kelganlar bor edi. Moskvadan kelganlar bor edi. Bu hammasi nima bo'ldi? Kecha kelib uxlagandim mana shu yerda. Ular o'tdi. Kamchilik yo'q, xudoga shukr. Hozir mana hammasi jo'natyapti. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'inglar, charchamasdan ishlab bo'lyaptimi? Qayerga bilet olasiz, birodar? Samaraga. Kirdi chiqdiga. Qaysi chislarga olasiz? 7-chi fevral. 8-inchi fevral. 8-ga borib qaytasiz. Nech pul ekan bilet? 6500. 6500 qilib berdik. Shoper nomerini berdim. Telefon qo'yib, obязательно joyingiz bron qilib qo'ying. Qayerdan bizni ko'rdingiz? E'lon. Telegram. Telegramdanmi? Gruppaga obuna bo'lganmisiz? Bo'ldi, sog'lik, salomatlik. Tak, tavsiya qilasizmi? Tavsiya. Ishonchli, mana kirdi chiqdi, Zayizviz. Muammosi qiynayotgan bo'lsa murojaat qilinglar mana. Eslatishim shart emas. Mana aeroport ko'rimich. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana shu opagidan ayollar hammasi Rahmonov kompaniyasidan bilet olgandi, bugun o'zi uchib ketadi. Mana hozirgacha nimada yurdi? Choyxonada dam olib keldi. Apalar kompaniya. Jalbayes. Apajon xay. Xay apa. Davay. Удачи вам все. Апажон баназ берим. Хай. Саламат болсун. Хай. Хай, баназ берим. Хай. Саламат болсун. Давай, рахмат. Хулас, кимге ёққан бўлса, биттадан лайк. Подписка каналга обуна бўласизлар деган умиддаман. Фақат сизлар учун Рахмонов авиакассаси ҳар куни 10дан 10гача хизматда. Худо холаса, онлайн сайтимиздан тайёр бўлиб, сизларга эътиборларингизга ҳавола этамиз ва yangiliklardan xabardor bo'lmaslik uchun, bexabar qolib ketmasliklar uchun Telegram kanalga obuna bo'linglar. Nima uchun? Kim qarayapti Telegramni atpiska bo'l. Atpiska bo'linglar, mana shu mashinalar qo'llari tushdinglar deb o'ylayman. Xullas, mashinalardan ehtiyot bo'linglar.